Amerikaning kapitalistik jamiyati hammamizni doimiy harakat va bandlikka undaydi. Ish, o'qish, kundalik yumushlar, bularning orasida yaqinlarimiz bilan vaqt o'tkazishga imkoniyat topish juda qiyinlashadi. Ayniqsa mehmon kutish yoki mehmonga borish uchun vaqt topish katta muammo. Lekin Ramazon oyida aynan shu masalaga e'tibor qaratib, uzoq vaqtdan beri ko'rishmagan do'stlarim bilan uchrashishga va oilam bilan ko'proq vaqt o'tkazishga niyat qildim. Bugun ham universitetda tanishgan turk dugonim iftorga mehmon bo'lib kelmoqda. Shu munosabat bilan qaynonamdan o'rganib, sevib tanovul qiladigan ovqatim kilis tava tayyorladim. Bu ovqatni hatto turklarning o'zlari ham ko'plari bilishmaydi, chunki bu aynan Gaziantep shahrining kichkina Kilis qishlog'iga xos. Qaynonam asli shu joylik bo'lgani uchun bu ovqatni tez-tez tayyorlab turamiz. Bolaligimizda vaqt juda sekin o'tardi. Tezroq katta bo'lishni orzu qilardik. Kattaroq bo'lsak baxtliroq bo'lamiz deb o'ylardik. Lekin hozir qarasam, vaqt ko'z ochib yumguncha o'tib ketmoqda va yoshligimizdagi o'sha oddiy, beg'ubor lahzalarni sog'inib qolar ekanmiz. Bugun ko'nglim sezdi. Aslida baxt bu vaqtni qadrlash, har bir onimizni his qilib yashashda ekan. Hayotimiz juda tez o'tmoqda. Shuning uchun har lahzaning qadriga yetib yashaylik. Iftor dasturxonim ham tayyor bo'ldi. Siz ham kilis tavani tayyorlab ko'rishni istasangiz, izohlarda ayting. Retseptini yozib qoldiraman.